Qashqadaryo viloyatida eshak go'shti savdosi bilan shug'ullangan shaxs fosh etildi. Ma'lum bo'lishicha, 44 yoshli erkak eshaklarni so'yib, ularning go'shtini turli xil bozorlarda sotib kelgani uchun yana jinoiy javobgarlikka tortildi. Uning xonadonidan jami 247 kilogramm iste'molga yaroqsiz go'sht, eshak suyaklari va 99 dona teri topilgan. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, u viloyatning turli xil hududlaridan eshaklarni sotib olib, ularni o'z uyida so'ygan va ularning go'shtini Toshkent va boshqa bozorlarga yetkazib bergan. Sudlanuvchi bu ishini og'ir kasallikka chalingan turmush o'rtog'ini davolatish uchun qilganini aytgan. Ma'lum bo'lishicha, u avval ham xuddi shunday jinoyat uchun 2026-yil fevral oyida 2 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosiga hukm qilingan. Biroq oradan 3 oygina vaqt o'tib, yana u eshak go'shtini so'ygan. Qarshi tumani sudi uni Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan aybdor deb topdi va unga nisbatan 3 yil ozodlikni cheklash jazosi tayinlandi. Avvalgi jazoning o'talmagan qismi ham qo'shilib, umumiy jazo muddati 3 yil 25 kun etib belgilandi. Shuningdek, ushbu ish bo'yicha eshak go'shtini sotib olgan ayol ham sudlanib, 1 yil 6 oy muddatga ozodlikni cheklash jazosiga hukm qilindi. Sud qaroriga ko'ra, jinoyat qisqa vaqt ichida takroran sodir etilganiga qaramasdan, sudlanuvchiga ozodlikdan mahrum qilish jazosi emas, yana ozodlikni cheklash jazosi qo'llanildi.